Do'stlar, nima kelyapti? Biz shunaqa neytral zonadamiz, do'stlar. Bir qadam yoqqa-boqqa hayot uchun xavfli. O, assalomu alaykum, братан. Kelinglar. Shoptolilar bu yil pul bo'ldi. Обзор ni qilish kerak. Assalomu alaykum, China Motors muxlislari va Jak Qo'qon obunachilari. Endi bundan kungi обзор larimizni shu tabiat qo'ynida, ya'ni tabiiyroq, живой roq qilyapmiz. Xo'p, ko'rib turganlaringdek обзор ni boshlaymiz. Обзор imizga keladigan bo'lsak, FAV brendiga tegishli, ya'ni FAV mini грузовик ini shassili, ya'ni 4x2 varianti. Buni motoriga keladigan bo'lsak, motor 130 ot kuchi, 2 litr turbina motor bo'ladi. Bemalol metan, propan tushadi. Ya'ni bu benzinda, dizelda emas. Xo'p, oldi qismiga keladigan bo'lsak, oldi qismi kakali Isuzu'ni burib kichkina qilib qo'yganda bir xil deyarli. Ko'rib turganlaring o'zini chiroyli FAV logolari, o'zini chiroyli yozuvlari va faralari, дальний ближний или gabaritli chiroqlari, туманка lari ham bor ekan. Xo'p, oldi reshetkalariga keladigan bo'lsak, oldi reshetkalari ochilmaydi. Yon qismiga keladigan bo'lsak, ko'rib turganlaringiz боковой lari, ya'ni ikkitadan, bu ham bir qulaylik. Oldingi обзор imda боковой larni gapirmay mashinani gapir deyishibdi. Endi bu ham bir боковой larni gapirib o'tib ketishman, bir ma'lumot. Kimgadir qanaqa, kimgadir nima. Xo'p, eshiklari, ya'ni yopilishlari. Yaxshi. Va bir, ikki bosqichli eshik ochilish sistemasi bor. Ya'ni xo'p, обшивка siga keladigan bo'lsak, ko'rsatib o'tganingizdek, обшивка qismlari plastmassa, o'zini ruchkalari bor. Xo'p, markaziy qulf sistemasi, keyin стеклоподъёмник lari bor va albatta kolonka mavjud. Xo'p, mashina velur salon, ya'ni сиденья si pnevma emas, ya'ni pnevma hamki qandaydir amortizator emas. Ichki qismi, ya'ni rul qismiga keladigan bo'lsak, multimedia, ya'ni multi управления larni boshqarish va signallar, signal yoqsa yonar ekan. Xo'p, konditsioner bor, oldi задний oldi kamerasi bor, monitorlari bor, Android, konditsioner управления si bor. Mana ko'rib turganlaringizdek, hop, аварийка lari ham bir ajoyib. Ближний, дальний ближний ni pastlatib tushiradigan регулировка lar va перекуриватель lari bor 12 voltli va aytib o'tganimizdek 5 bosqichli коробка sistemasi va ручник lari bor. Do'stlar, nima kelyapti? Biz shunaqa neytral zonadamiz, do'stlar. Bir qadam yoqqa-boqqa hayot uchun xavfli. Albatta xavfli. Xo'p, 3 kishi bemalol ketaveradi, 2 kishiga bemalol ruxsat bor. Endi asosiysi orqa qismiga, ya'ni kelamiz. Yo'q, hozir mana регулировка ham bo'ladi, сиденье или rullari ham регулировка bo'ladi. Bemalol chiroqni дальний ближний lar o'chirib yoqish. Xo'p, nima, поворотник lar va дворник gitarasi bor ekan. Xo'p, orqa qismiga keladigan bo'lsak, xo'p, hozir men ochilishini ko'rsatib o'taman. Bitta ochasiz. Ko'tarasiz, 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 ko'tarasiz. Ko'rib turganlaringdek Yunnei benzinli 2 litr turbinali motor joylashgan. Ya'ni bu motor turbina deganda ko'pchilik adashib qolmanglar. Bemalol metan, propan установка bo'ladi. Коробка lari va o'zini val deydimi endi buni nima deydi? Mana kardan, uzr, kardanlarni ko'rib turibsizlar va задний мост lar. Bu avtomobilimizga ham 3 yil или 100 ming пробег ga garantiyasi bor. Ya'ni motor, коробка, задний мост da agar birorta defekt, biron nima bo'ladigan bo'lsa, albatta Qo'qon filialidan hal qilib beramiz. Faqat siz Qo'qon filialidan olsangiz. Baklari 55 talik bak, ya'ni benzinli. Aytib o'tganimdek, orqa рысак, oldi ham рысак. Или keyin yana bitta plyus tarafi, orqaga ham, oldiga ham доливка siga amortizator qo'yib o'tib ketgan va запаска balon o'rnilari bor ekan. Do'stlar, bu nima deydi, shassi uzunligi, ya'ni necha tonna ko'tarishlarni ekranda yozib o'tib ketamiz, ko'rasizlar bemalol. Dani haqiqiy ma'lumotlarni berib o'tib ketamiz. Hozir man unchalik, ochiq gap, unchalik ma'lumotga ega emasman hozircha. O'zi kecha keldi bu modelimiz, o'shani hisobiga, ya'ni klientlarimiz bilsin, mijozlarimiz bilsin deb сразу обзор ga olib chiqib, обзор ni qilyapmiz. Endi xato kamchiliklar bo'lsa, uzr avvalambor. Ho'p, orqa qismida mana ko'rib turganlaringiz kamera, задний kamera va orqa faralari va дуга larni qo'yib o'tib ketgan ekan, do'stlar. Lekin taslim bo'lmaymiz, Xudoga shukur qilamiz. Bor yo'g'i bu yengil shamol. Обзор ni, do'stlar, shu joyda to'xtatamiz va keyingi обзор larimizda, xudo xohlasa, aktivlarni, подписаться larni unutmanglar, layklarni bang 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 urib tashlanglar. Xudo xohlasa, do'stlar, sizlar uchun mehnat qilishda charchamaymiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, ko'rganda ko'rishguncha.